Aeroport Zhukovskiy yetib keldi. Bu dokument qilmagan insonlarga Tojikistondan akalarimiz bor ekan. Aeroport Zhukovskiy haqida ishlayaptimi, restatmen bo'lgan yo'qmi? Moskva shahrida kreditni qilmoqchi bo'layotgan vatandoshlarimiz uchun ishonchli kreditni taksi xizmatini taklif qilaman. Ko'rib turganlaringizdek, akalarimiz o'zimizni vatandoshlarimizni 10 yildan beri kreditga olib borishyapti. Aynan o'zim obunachilarimga ishonchli taksi xizmatini taklif qilishdan maqsadim, sizlar ham bemalol borsanglar bo'ladi, dokumenti yo'qlar, mana bir qator ma'lumotni olib beraman. Charchamasdan necha kunda borib kelyapsizlar? 1 sutkada. Dokumentingizda misol muammosi bor akalarimiz, bemalol obrashasiz qilsa bo'laram, olib borib olib kelaverasizlar. Tojikistonli, O'zbekistonli farqi yo'q. Yo'q, farqi. Rasxodi necha pul bo'ladi? Rasxodi 9,5 ming bo'ladi. 9,5 ming mashinaga shu platni yo'l bilan borib kelamiz. Platni yo'q, platniga o'zlar to'laydimi sizlar? Biz to'laymiz. 9,5 ming beradi, bo'ldi. Aka, qancha yildan beri Dvijenedasiz? 10 yil bo'ldi. 10 yil. 10 yil. 10 yildan beri akalarim Dvijeneda, xudo xolasa, bemalol obrashasiz qilinglar, ekrandagi nomerlar, imini shu shubra akalarimizga tegishli nomerlar. Metro Volgogradskiy prospekt. Metro Volgogradskiy prospektga kelasizlar, xudosi chiroyli qilib olib borib olib kelishadi. Ko'p vatandoshlarimiz aeroport Zhukovskiydan video qilmayapsiz degan chiganlar uchun aeroport Zhukovskiyga yetib keldi. Ya'ni yo'ldagi holatlarni bir qator ko'rsatib ketaman. Soatimiz nechi bo'ldi mana? Mana shu holatda ketalar chiganlar. Chiganlar. Aslida hech kim yo'q. Ko'rdinglar, hech kim yo'q. Ko'p vatandoshlarimiz aeroport Zhukovskiy haqida har xil videolarni ko'rib, bilet olgan insonlar hayotda aeroport Zhukovskiydan video qilib bering, ishlayaptimi, restatmen bo'lgan yo'qmi, bilet olgan edi, yo'ldagi holatlar qanaqa, ichkarida tekshiruvlar yo'qmi debdi. Inshaalloh ko'rib turganlarda aeroport Zhukovskiyga yetib keldim. Agar videolarimiz har kuni chiqishi uchun sizlardan iltimos qilaman, mana shu holatda bitta like bosib qo'ying, podchasi tugmasini ezib qo'ysangiz juda ham xursand bo'laman. Dokument qilmagan insonlarga videoda boshida ko'rdinglar, kreditga reklama qo'yganmiz, o'zimizga qarash tanish akalarimiz bemalol xizmatdan foydalansanglar bo'laveradi. Xo'p, bugun aeroport Zhukovskiyda yo'lda kelayotganda hech kim yo'q ekan. Xudo xolasa davomiy bo'lsin, ya'ni hech kim bo'lmasin. Agarda metrodan chiqib, taksida kelmoqchi bo'layotganlarga savet bermayman. Eng zo'ri 441-chi avtobusga kelishni savet beraman. Ya'ni aeroport Zhukovskiy primoy kelasida mabodo yo'lda akalar to'xtatmaslik uchun ham yana oldini olib aytib qo'yibman. Ya'ni aeroport ishlayapti, hammasi joyida. Bugun inshaalloh qo'ldan kelgancha sizlarga chotki video qilib berishga harakat qilamiz. Har doimda bismillah deb O'zbek24dan bilet olish uchun ekrandagi nomerlarga obrashasiz saqlasiz. Ko'rib turganlaringizdek chiroqlarni o'chirib qo'yibdi, shunga jinni xiraroq bo'lyapti. Mana shu avtobusga kelsanglar, 441. Priyamma Zhukovskiy aeroport oldiga to'xtaydi. Diyala aeroport Zhukovskiyda ichkaridagi holatlari o'ta ham a'lo darajada. Bironta yomon aka yo'q. Lekin mana shu yerda Tojikistondan akalarimiz bor ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Meni qanchadan beri kuzatasizlar? To'g'risini aytinglar. 2 yil bo'ldi. 1-2 yil. 1-2 yil bo'ldi. Foydali video chiqaryapmizmi? Gap yo'q. Hamar foydali zakon. Gap yo'q. Bugun ko'rdingizmi videoda yo'qmi? Ko'rdim. Ko'rdinglar-a? Nima qaringizda ko'rdim. Reklamasini ko'rdinglar-a? Gap yo'q, akalar. Tojikiston qayerdan? Hocam, gap yo'q, Tojikiston Babesh. Ketdingmi akalar, dokument bormidi, yo'qmidi? Bor, bor. Dokumentlar bor-a. Yo'lda hech kim yo'q ekan-a bugun, ha? Ko'rdinglar-a? Gap yo'q. Xudo xolasa ana bugun kirib sekin video qilamiz. Aeroport Zhukovskiyga reysda kelyaptim deganlar uchun Samarqand, Dushanbe, Dushanbe, Toshkent. Bugun 16 sentyabr 19:38 reysda kelgan. Juda ko'p insonlar ana shu tarafda, hammasi chiqish shekilli ko'rib turganlarda. Bu kirish holatlari o'ta go'zal. Mana yaxshi holatda ko'rib turganlarda. Bugun Dushanbe, Xo'jand bor ekan. Namangan. Aziz vatandoshlar, aeroport Zhukovskiyga yetib keldik. Andijonda Zelenomosidan aka, assalomu alaykum. Aka so'rashib qo'yavering, aka. Aka Namangan ketyapsizmi, to'g'risini ayting. Namangan. Namangan, gap yo'q. Xullas, aeroportga keldik, hammasi joyida, ya'ni yo'lda akalar yo'q ekan. Ko'rib turganlaringizdek, kirish holatini bitta ko'rsatib qo'yaman. Mana shu holatda yengil kirasizlar. Registratsiyada kelishdan oldin bittasini aytib beray, o'yda bepul tarozi bor. Taroziga borib, so'm keladi, manaqa ruchnoylarni to'g'rilab olinglar. Mabodo mana shu ruchnoylar ana shu savatchaga tushmasa Uralskiydagiga 3700 so'mgacha lichni rasod qildiradi. Vest to'g'rigan ham bilan vikladkan savatchaga tushmasa shunaqa pul to'latadi. Shuning uchun iltimos qilaman, bilib qo'yishingiz kerak deb o'ylayman. Bugun qanaqa reyslar bor degan, keling, olib keling, ko'rsatib beray. Bugungi reyslarni aytib beramiz.
Bugün Xudo xolasa, bugungi reyslarimiz Namangan bor ekan, Dushanbe, Xo'jand, Dushanbe, is Samarqand reysi bor ekan bugun. Xudo xolasa, ko'p degan bugun Dushanbega hozirgina reyslar o'tdi mana. Uralsk aviakompaniyadan 24-41 registratsiya o'tildi. Bespilotli tarozi shu yerda bor.